Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tomskdagi yong'inda halok bo'lgan 9 nafar o'zbekistonlikning shaxsi aniqlandi. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi 21 yanvarga o'tar kechasi Rossiyaning Tomsk viloyatida yuz bergan yong'inda halok bo'lgan 9 nafar o'zbekistonning shaxsiga aniqlik kiritganligi ma'lum qilindi. Shaxsiga aniqlik kiritilgan qurbonlardan 8 nafari Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidan, yana bir bor qurbon Samarqand viloyatidan. Halok bo'lganlar Murtazoyev Shahzod Sanjar o'g'li 1999-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. Elmurodov Temur Damir o'g'li 1994-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. Mo'minov Xurshid Mehriddin o'g'li 1997-yil Navoiy viloyatidagi Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. 4-chisi G'aybulloyev Ramziddin Mehriddin o'g'li 1998-yil Navoiy viloyatida Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. 5-chisi Ergashev Xochimjon O'tkir o'g'li 1999-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. 6-chisi Hasanov Bunyod Karim o'g'li 1994-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. 7-chisi Norov Mehriddin G'aybullayevich 1966-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. Boymurodov Keldiyor Kandiyorovich 1987-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida istiqomat qilgan. Hasanov Umid Karimovich 1979-yil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida istiqomat qilgan. Hozirda 10 qurbonning shaxsiga aniqlik kiritilmoqda. 21 yanvar kuni Moskva soati bilan soat 00:05 Rossiyaning Tomsk viloyati Asino tumani aholi yashash punkti Svoboda ko'chasidagi bir qavatli yog'ochdan qurilgan uyda yong'in sodir bo'lgan. Ushbu uylarda Greenwood yog'och kompaniyasida ishlagan 12 nafar o'zbekistonlik istiqomat qilgan. Hodisa oqibatida 10 nafar o'zbekistonlik halok bo'lgan, 2 o'zbekistonlik omon qolgan, shuningdek 1 nafar rus ayoli ham yong'inda vafot etgan. Rossiya Tergov qo'mitasiga ko'ra qurbonlarning jasadlari qorayib, kuyib ketgan hamda tanib bo'lmas darajaga kelgan. Ularning shaxsi genotipik ekspertiza yordamida aniqlanadi. Ya'ni halok bo'lganlarning qarindoshlaridan qon namunasi olinadi va tana qoldiqlari namunalari bilan solishtiriladi, deydi Tergov qo'mitasi xabarida. Kanalimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling va like bosing. Va o'z izohlaringizni va duolaringizni ayamang.